Qarama qarshiliklar yoki bir-biri bilan g'alati ravishda kuch sinashadigan, shuningdek, raqobatlashadigan odamlar yoki tashkilotlar haqida eshitganmiz. Ammo bir xil dindagi cherkovlarning antika raqobatini eshitmaganimiz aniq. Assalomu alaykum. Turfa olamning hozirgi videoroligi ikkita cherkovning bir-biri bilan eng kulguli hamda chetdan kuzatganda noinsoniy yakun bilan xulosalanuvchi urush haqida bo'ladi. Yunoniston qadimiy sivilizatsiya va davlatchilik fan o'chog'i sifatida, xususan Iskandar Zulkarnayn, Gerodot, Aristotel, Sukrot kabilarni dunyoga tanitgan mamlakat sifatida bizga tanishdir. Hozirgi kunda esa mazkur mamlakat eng og'ir iqtisodiy inqirozni boshdan kechirayotganligi hech kim uchun sir emas. Ushbu davlat hududida joylashgan Xios orolida Vrontados nomli qishloq bor. Bu qishloq nomi qariyb 127 yildan buyon tarixga cherkovlar jang qiladigan qishloq nomi bilan kirgan. Bu qishloqdagi avliyo Mark va Yeritianlar onasi cherkovlari har yili muqaddas Pasxa bayrami oqshomida bir-biri bilan raketalar orqali jang qiladilar. Har ikki tomon cherkov tepasiga o'rnatilgan raketalar cherkovlar tepasiga joylashtirilgan qo'ng'iroqlarni mo'ljalga oladi. To'xtovsiz tongga qadar davom etadigan antika jangdan keyin qishloq aholisi bir kun davomida kechagi jangdan qolgan kulguli qurbonlarni, ya'ni chiqindilarni tozalash bilan shug'ullanadi. Eslatib o'tamiz, ushbu raketalar jangi 127 yildan aniqrog'i 1889 yildan buyon har yili Pasxa oqshomida o'tkazib kelinadi.